Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Gollivud va Bollivud olamiga qiziqasizmi? Undagi aktyor va aktrisalar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchimisiz? Unday bo'lsa, podpisatsiya va like tugmachasini bosishni unutmang. Menga obuna bo'lsangiz, har 3 kunda yangi-yangi ma'lumotlar siz sevgan aktyor, aktrisa hamda san'atkorlarning hayot va ijodini yoritib beraman. Demak, bugungi qahramonimiz hammamizga Qasoskorlar filmidan Natasha obrazi bilan yaxshigina tanish bo'lgan Scarlett Johansson haqida. Qani ketdik. Scarlett Johansson 1984-yilning 22-noyabr kuni Manhattanda tug'ilgan. Uning egizak ukasi bor, o'zidan 3 daqiqaga kichik. Scarlett oilada 3-chi farzand. Akasi, opasi va egizak ukasi bor. Onasi Melanie Sloan, kinoprodyuser. Otasi Karsten Johansson, arxitektor. Scarlett yoshligidanoq kinoga juda ham qiziqa boshlagan. Onasiga aktrisa bo'lmoqchiligini aytgan. Buni eshitgan onasi hali 20-gacha 20 marta fikring o'zgaradi deb o'tirmasdan darrov 3 yoshli qizalog'ini olib, hali kastingga, hali televizion shou, hali reklamaga chopgan. Scarlettning yoshligidan ovozi biroz dag'al bo'lgani uchun tezda ovozi chopmagan va u kastinglardan o'ta olmagan. Biroq shunga qaramasdan 7 yoshida ilk marta Scarlett katta ekranlarda ko'rinish bera boshlagan. Scarlettning iste'dodini ko'rgan rejissyorlar unga birin-ketin rol bera boshlashgan va 1996-yil Scarlett 12 ga ham to'lmasdan ilk marta eng yaxshi aktrisa nominatsiyasida g'olib bo'lgan. Balog'at yoshigacha Scarlett juda ham ko'plab filmlarda ishtirok etgan va u balog'at yoshida Nyu-York davlat universitetida o'qishga kirmoqchi bo'lgan, biroq imtihondan yiqilgan. O'sha yilning o'zida ikkita film shartnomasini imzolagan va ulardan biri yaxshigina muvaffaqiyat olib kelgan. Bu durz rak taqqan qiz edi va Scarlett o'sha yilning o'zidayoq Oltin Globus 61-chi nominatsiyasida ikkita haykalchani qo'lga kiritadi. Bunisiga nima deysiz? 2004-yil Scarlett 5-ta katta shartnoma imzolaydi va 2006-yil Scarlett o'zining shaxsiy albomini chiqara boshlaydi. 2 yil ichida 25 ming nusxadan ikkita albom chiqaradi va muvaffaqiyatli sotiladi. Kino va musiqadan tashqari Scarlett L'Oréal'da modellik qiladi, reklamadan pul topadi. Undan tashqari kliplarda ham suratga tushgan. Ha, aytgancha Scarlett yana multfilmlarda ham ovoz berardi. 2014-yilda Scarlett farzandli bo'ldi. O'g'il farzand dunyoga keltirdi, biroq shunda ham suratga olishni to'xtatmadi. Scarlett ishtirokidagi juda ham ko'plab filmlar yaxshigina muvaffaqiyatga erishgan va yaxshigina daromad keltirgan. Bulardan eng mashhuri Qasoskorlar, Qora beva va Lucy filmlaridir. Johansson Gollivudning top 10 eng qimmat gonorarli aktrisalar to'plamiga kiradi. Johansonning bo'yi 1.60, 2 marta erga tegib, 2 marta ajrashgan, 1 nafar farzandi bor. Bundan ham ko'proq ma'lumot berib yoritib berishim mumkin edi azizlar, biroq kanalim yangi bo'lgani uchun zerikarli rolik chiqishini xohlamadim. Kommentariyada o'z izoh va fikringizni yozib qoldiring. Agarda sizga qaysi aktyor yoki aktrisa, hayoti yoki xonanda qiziq bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Biz o'sha aktyor va aktrisaning hayotini sizga rolik qilib ko'rsatib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Ha, aytgancha yana bir marta eslatish zarar qilmasa kerak. Qo'ng'iroqchani bosib, menga obuna bo'lishni unutmang. Albatta, va like bosishni ham unutmang. Rahmat.